Qani do'stlarim, ketdi yangi yo'l bozori ham bir ko'rib chiqamiz. Mana bu yerda hammasi sabzavot. Mana piyozlar 5000 so'm. Yangi piyoz 8000 so'm bo'lyapti. Qizili 7,5 ming, kartoshka 8000. Tuxumli 1000 so'mdan boshlanadi, 1200 so'm yeriga. Yangi karom kilosi 10000 so'm. Baqlajon 35000. Lovlagi 15000 so'm. Qulupnayni ko'ramiz. Qulupnaylar 80000 so'mdan boshlanar ekan. Qulupnaylar 100,000 so'm ekan. 120 ming eng tozasi. Dovutchalar kiloga 70,000 so'm. Mana Suhbatu bozori qatig'ili 10,000 so'm, tvorog 30,000 so'm, brinza 50,000 so'm, suzmada 20 ming. Qurtlar 80,000 so'mdan 100,000 so'mgacha. 12,000 so'm. 13,000 so'm. 18,000 so'm. Mana bunisi 15,000 so'm. Lazer 20,000 so'm. Mana advorniy mosh 18,000 so'm. Nohotlar 20,000 so'm. Mana yangi yo'l bozorida aylandim. Fikr mulohazalaringizni izohlarda qoldiringlar. Narxlar qanaqa, nima deb o'ylaysizlar? Qimmat, arzon narxlar haqida fikringizni bildiringlar. Endi Chinoz bozoriga ketdik.